geldim, omlası çıkart da yok. 15-20 yılında mebizini okuyormuş hatta. Bana saat girerim şu şahapçadan kuşlarına. Bir de bu mesela, o anahtar filialları bu. Avvalan bora, assalamu aleyküm, selamlar, Sardor Bek Ahmadjonov. Azlar bugün şu Farg'onamizning Qoq markazi aeroport yo'li. Ko'pchilik biladi, Namangan, Farg'ona, Andijonli aka-ukalarimiz, hamshaharlar Olovuddin yoqilg'i shahobchasi turibmiz. Mana ko'rib turibmiz aka, mana shu zapravkaga kelib, ukamizdan tanir ekan shekilli. Necha yildan beri shu yerga kelib, sarayga qo'yib ketasiz? 3 yildan beri. 3 yildan beri. Qanaqa biror joyda bir silkigan joylari bo'ldimi, sizga yoqadimi shu mahsulotlar? Yo'q, bu yer yoqadi. Qishda ham ko'p joydan biz Qirg'izistonga chiqamiz-da. O'sha yerdan qo'ydik, salakka to'g'nab qoldi. Bu yerdan qishi qo'ydik, mana Allohga chotki chiqdi. Qishda ham bunday to'g'namasdan chotki bo'ldi mana shu yerda. Qishini yozi mana shu yerda qo'yaman men. Dasha Qirg'izistonda bundan ancha arzon bo'lsa ham qo'ymayapmizki, garantiya yo'q yerda. Masalan, bu yerda qo'yamiz. Sifati zakonni. Ko'ngilsiz to'q ketaveradi. Ha, bemalol ketaveraman. Shopalarimga ham aytaman, shu yerdan quyib ketadi. Boshqa joydan quysa, o'ylayman, ha. Yana 3 ta mashinam bor-da. Men 2015 yil olgan bo'lsam mashinani, 2015 yildan beri quyib kelaman. Pastayani shetdan quyib kelasiz. Pastayani shetdan qo'yaman. Undan ham oldin bu ishlagan. Undan keyin o'sha 2015 yil olgan bo'lsam, hozirgacha o'sha yerdan quyib kelaman. Benzinlari yaxshi. Zo'r, ha? Zo'r. Chirillagan bir nimasi. Yo, yo, yo. Minimum 4 yil, 4-chi yil bu. 4-chi yil. Haligi ko'p joylarda ko'ramiz, shu salarkada yuradigan avtobuslar tagi o't yoqib qo'yadi. Nima sabab u salarkani sifat pastligidanmi yo sifat? Ha, sifat. Birinchidan sifat pastligidan sovuqda muzlab qoladi. Shuni o'shani eritishga. Buni eritmaymiz-da, mana shu qaysi oyda, yanvar oyida sovuq qattiq keldi, 20-30 gradus bo'ldi. Ana shunda ham mana shu yerdan qo'ydim. Xudoga shukr, birorta qiynalganim yo'q. Mashinam bo'lmasa ham eski mashina, yangi mashina emas. Faqat Namangan, Farg'ona qatnayman. Biror marta bir ko'chada qoldirdim. Vallohi ala bir 5 yil bo'ldi-yu. 5 yildan beri shu nima bilan foydalanamiz. Bu mashinalar o'zi darrov bildiradi, yomon yoqilib qo'yilsa. Sizni ko'rib turibmiz, yana bitta tikko keldi. Necha yildan beri qo'yasiz? To'g'risini ayting faqat. 6 yildan shu. 6 yildan beri. Bizini qanaqa? Xudoga shukr, yaxshi, yaxshi deyapti, zo'r. Zo'r. Yo'lda qolib ketgan bir chirillagan joylar yo'q. Chirillagan yo'q. Shu avtoulov bor, haydovchilarimizga qanaqa fikrlaringiz bor? Iloji bo'lsa shu yerdan benzin quyilsin, mazza qilib yurilsin. Tanjoni sovuzi qatar. O'zlari bilan 3 yildan shahami, shu mashina olgan bilan shahar 3 yil bo'ldi. Hammasini taniyman bularni. Hammasi qanaqa muomlalari? Bularni muomlasi chiqatda yo'q. Zo'r, xursandchilik bilan hamma shatdan quysa zo'r. Zapravka toza quyiladi. Nima chiqadimi hisobi? Hisob chiqadi. Aka, bir 15-20 yildan beri bizni qo'yaman shatdan. Shatdan. Ha. Haligi Farg'onada biz metan qo'ymay yuradigan man bo'lsam kerak edi. Qo'qomanda da sportlab ketadi deb. O'shaning uchun bizni mashina minamanmi? Hali shu kungacha charchot qilgan yo'q. Endi kimga qanaqa bilinmay, endi chadirlasa, tozalatib etib olsa mashinasini, injetib-injetib chirillamaydi. Endi haligi shuna zapravkalardan ham chiqyaptiki aka, 91-ni 80-91 sotishdi. Gazalin qo'shib o'tishyapti. Endi xudo insof bersin hammalariga aka. Shu endi omadlarim bersin, ilohim halol ishlasa. Endi nima bo'lsa ham halol joydan quyib aka. Mazza qilib mashinani menga yaxshi ekan. O'zi biznesimiz mana ozonlab qoldi, xudoga shukr. Yana 4300 so'm bo'ladi ishyapti. Endi bizga o'xshab metan qo'yolmaydiganlarga yaxshi bo'ladi aka. Mana shu kamida mana shu ishxonada 8 yildan beri ishlayman. Mana shu 9-chi yili ham ketyapti. Mana shu necha yil bo'lgan bo'lsa ochiling, mana shu narsalarga qo'yaman. Yoqilg'i, xudoga shukr, yaxshi. Avtobus minasiz. Avtobus minaman. Kattasini minardim, hozir endi sal kichkina. Kichkinarog'iga o'tib oldi aka. Yoqilg'isi, xudoga shukr, mana shu narsa quygan bo'lsam nima bo'lganim yo'q, yaxshi. Yo'lda qolib ketgan. Yo'q, yo'q, yo'q. Xudo xolasa. Salarkani buni ajratib olishlik lozim bormi? Endi xudo xolasa mana shu labzga ishonamiz. Chansli joydan quysa, mashinasiga ham ancha nimada, yaxshidan aka. Foydada aka. Endi qo'ldan quysa bu narsalar endi nima deyishyapti, endi bilmadim.
Endi bilmaymiz endi, shuna deyishadi. Ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz lekin. Farg'ona shahrida Olovuddin avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi qariyb 4 yildan buyon samarali faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Hozirgi kunda shoxobchada 80, 92 va 95 markadagi avtobenzin hamda dizel yoqilg'isi sotuvi muntazam yo'lga qo'yilgan. Shoxobchada yoqilg'ining muntazam mavjudligi va narxlarning hamyonbobligi ko'pchilikka manzur bo'lmoqda. Eng asosiysi yoqilg'ining sifatiga va litriga to'liq kafolat borligidir. Bundan tashqari shoxobcha 24 soat rejimida faoliyat olib bormoqda. To'lovlar naqd yoki plastik karta orqali doimiy ishlab turibdi. Shikoyat va takliflar bo'lsa, shoxobcha rahbariyati ochiq va samimiy munosabat bildiradi. Hozircha shoxobchaning 2 filiali mavjud bo'lib, shaharning aeroport va temir yo'l ko'chalarida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon 97 kodi bilan 666 33 05.